Aziz futbol muxlislari, futbol bo'yicha O'zbekiston chempionati Superligasi navbatdagi turida ishtirok etuvchi Namanganning Navbahor jamoasi 4-may kuni o'z maydonida bu yilgi mavsumning ilk bahsini Jizzaxning Sug'diyona klubiga qarshi o'tkazadi. Mazkur uchrashuv soat 19 da boshlanadi. O'yindan oldin taniqli estrada xonandalari ishtirokida konsert dasturi o'tkaziladi. Lochilarni 4-may kuni markaziy stadionni to'ldirgan holda qo'llab-quvvatlang. Hamda o'zi uchun qadrli bo'lgan o'yingohidagi ilk g'alabasiga madadkor bo'ling. Aziz futbol muxlislari.